Qo'shko'pir tumani paxtazavod yonida Eurolis Qo'shko'pir nomli yog'och va taxta mahsulotlari profmastil tom qoplamalari bozorchasi tashkil etildi. Rahbar Oybek Allaberganov el yurt uchun ko'p yillarga chidamli qurilish materiallarini bugun arzon tarzda xalqqa taqdim etmoqda. Bu esa hammani birday quvontirmoqda. Bugunidan ko'ra ertasini o'ylagan tadbirkorga biz ham omadlar tilab qolamiz. Urgan shahridagi Dadoxon Boboxon stoma servis stomatologiyasi ham xalqimizning tish og'rig'idan foyda qilmoqda. Tish olish, tish qo'yish, protezlash, og'iz bo'shlig'idagi barcha kasalliklarni sifatli davolash, plombalash barchasini namunali olib borishmoqda. Ha, namunali xizmati bilan bemorlar dardiga davo bo'lish ham jonkuyarlik. Bugun qahramonimiz faoliyat turini kengaytirib, kecha kunduz elimizga sifatli xizmat ko'rsatmoqda. Jaloliddin bog'i yaqinidagi stomatologiyadan barcha bemorlar mamnun bo'lib ketishmoqda. Muhim ham shu aslida. Biz ham ularning bundan keyingi ishlariga omad va zafarlar tilaymiz. Urgan shahri Oxun bobo yonida joylashgan Nurziyo klinikasi ham sifatli xizmatlari bilan xalqimizning dardiga darmon bo'lmoqda. Dunyo talablariga to'la javob bera oladigan apparaturalar bilan jihozlangan klinika. Bugun ginekologiya, stomatologiya, UZI laboratoriya, bundan tashqari sifatli dori-darmonlar mavjud dorixona ham tashkil qilgan. El yurtga darmon bo'lish niyatida maqtovli ish olib borayotgan rahbar bugun yana izlanishdi. Jonkuyarlikda el ishonchini topa bilish bu klinikada allaqachon namoyon bo'lgan. Bundan tashqari transport orqali ham shiddat bilan xizmat ko'rsatish yo'lga qo'yilgan. Biz ham yurtdoshlarimiz og'irni yengil qilish maqsadida tinimsiz mehnat qilib kelayotgan Nurziyo klinikasining xodimlariga bundan keyingi ishlarda omadlar tilab qolamiz. Qo'shko'pir tumani Shovot yo'l bo'yidagi Angiofarm dorixonasi ham o'z tashabbuskorligi bilan oldingi o'rinlarda arzon dori-darmonlari bilan xalqimiz xizmatiga bel bog'lagan dorixona har jihatdan maqtovlarga sazovor bo'lmoqda. Har juma kunlari saxovatpesha qahramonimiz kam ta'minlangan oilalarga o'z yordamlarini ko'rsatmoqda. Endilikda 24 soat davomida xalq xizmatiga bel bog'lashdi. Har bir dori-darmon o'z muddatida arzon sotilmoqda. El dardi bilan yonib yashovchi tadbirkor endilikda oliy toifali shifokorlar bilan hamkorlikda klinika ham tashkil qilish niyatida. Albatta, bunda o'z malakasiga ega shifokor va tadbirkorlarni hamkorlikka chaqiradi. Cholish ipak yo'li qurilish mollari endilikda ko'z ojizlar jamiyati yonida o'z ish faoliyatini kengaytirdi. Bu yerda arzon gul qog'ozlar, har xil bo'yoqlar, jamiki qurilish mollari mavjud. Xalqimizni arzon qurilish mollari bilan ta'minlayotgan qahramonimizga biz ham omadlar tilab qolamiz. Zinat Farm mas'uliyat cheklangan jamiyatiga qarashli dorixona ham arzon sifatli kafolatli dorilar bilan xalqimizning ko'nglidan joy egallagan. Ayniqsa rahbar ayni damda xalqni o'ylab qulayliklar yaratib kelmoqda. Ko'pchilik bu yerdagi arzon sifatli dorilardan shod bo'lmoqda. Cholish bozor yonidagi dorixona desangiz, pas 24 soat tinim bilmasdan xalq xizmatida bo'layotgan ushbu dorixonani barcha birdek tanishadi. Biz ham dorixona vakillariga omad tilab qolamiz. Bog'ot tumani Aburayxon Beruniy mahallasidagi Abdulaziz Travel Progress aviakassa ham juda arzonligi bilan xalq ko'nglidan joy egallagan. Rahbar Rahimberdi Atayev ham kafolatli tez xizmati bilan mijozlardan rahmat eshitmoqda. O'z faoliyatini tashabbuskorlikda olib borayotgan aviakassa har jihatdan mijozlarga arzon chiptalar sotuvini tashkil qilgan. Har doim ularning mehnatidan har ko'ngil shodligini, mamnunligini aytishmoqda. Kasbining mutaxassisi Rahimberdi Atayev ham o'z yurtiga xizmat ko'rsatishidan vatanining sodiq bandi bo'lishidan faxrlanadi. Albatta, el yurt xizmatiga kamarbasta ana shunday tadbirkor hamyurtlarimiz bor ekan, yurtimiz bayrog'i osmon va falakda xilpirayveradi. Inson umri uzun bo'lishida salomatlik sihatgohlari, klinika, shifoxonalarning o'rni beqiyosdir. Qo'shko'pir tumani Qo'shko'pir Xiva yo'nalishidagi Sihatmed klinikasi qulay shart-sharoitlarga ega bo'lib, zamonaviy, eng so'nggi rusumdagi apparaturalar bilan jihozlangan. Har bir xona toza va ozoda. Bu yerda qon bosimi, kamqonlik, bosh aylanishi, yurak ritmini buzilishi, surunkali ko'ngillanishi, qorinning ko'p dam bo'lishi, ovqat hazmi buzilishi, uyqusizlik, bosh og'rig'i, prostata kasalliklari, varikoz, qandli diabet, asab kasalliklari, holsizlik, revmatizm, osteoxondroz, disk churrasi kasalliklari, suyak yemirilishi kasalliklari davolanilmoqda. Bu yerda malakali va o'z kasbining jonkuyar bo'lgan shifokor va hamshiralari har bir bemorning tez oyoqqa turib ketishida o'zlarining yordamlarini ayashmayapti. Klinika rahbari oliy toifali shifokor, kardiolog, 30 yillik ish tajribasiga ega Omonboy Rahimov doimiy mijozlar uchun 60 yoshdan oshgan bemorlar uchun payshanba kuni bepul tekshiruv xizmatini ham ko'rsatmoqda. UZI, EKG, fizioterapiya, laboratoriya ham maqtovli darajada yo'lga qo'yilgan. Biz ham tinib tinchimas, ana shunday xalq salomatligi yo'lida faoliyat ko'rsatayotgan Sihatmed klinikasiga omadlar tilab qolamiz.
Bog'ot tumani Firuz ko'chasidagi aka-uka tadbirkorlar Bobojon va Erkin Bobojonovlar ham el yurtimizga xolis xizmat ko'rsatishmoqda. Bugun ular tunika, bunt, shift, pech, har xil turdagi ro'zg'or buyumlarini tayyorlab, arzon narxda elga yetkazib bermoqdalar. Bu cho'ntakbob narxi esa elga maqbul bo'lmoqda. Xalqning duosini olib rahmat eshitayotgan ana shunday tadbirkorlar hamisha izlanishda. Ularning maqsadi ham xalqimizga sifatli va kafolatli xizmat ko'rsatishdir. Biz ham aka-uka tadbirkorlarning ishlarida muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Inson hayotining har bir soniyasi o'z qadr qimmatiga egadir. O'z soniya daqiqalaridan unum bilan foydalana oladigan tadbirkorlar ham o'z kelajagini o'z qo'li bilan yaratmoqdalar. Bog'otlik tadbirkorimiz Oktepa mahallasi Bog'ot Xiva yo'nalishida bir tarafda Akbarrich aviakassasini, bir tarafda oziq-ovqat do'konini ishga tushirib, xalqimizga sidqi dildan xizmat ko'rsatmoqda. Arzon, kafolatli chiptalar aynan shu yerning o'zida. Albatta, qaysi mamlakatga borish o'z ixtiyoringizda. Tadbirkorimiz esa sizni xushnud qilish uchun har qanday qulayliklarni taklif qila oladi. Biz ham tadbirkor Muzaffar Iskandarovga omad va zafarlar tilab qolamiz. Urganch shahar Yangariq yo'l bo'yida joylashgan Dilmurod Rasulovga qarashli aviakassa ham chet elga ketishni ixtiyor etgan mijozlarga arzon chiptalar sotuvini tashkil etgan. Ayniqsa kafolatli tezkorlikda bir zumda mijozlarni kuttirmasdan o'z vaqtida xizmat ko'rsatayotgan aviakassa xodimlarining shijoatkorligi xaridorlarni mamnun etmoqda. Shirin so'z mijozlarni kulib qarshi oladigan xodimlar xalq bilan hamnafaslikda ish olib bormoqda. Albatta, har qanday holatda ham ular mijoz talabi bilan ish ko'rishadi. Dunyoning xohlagan mamlakatlariga Rossiya, Qozog'iston, Turkiya, London barcha yo'nalishlarda chiptalar tashkil etilgan.